2015 yil 1-avgust. Ota-onam bilan bir mashinada institutga kirish uchun imtihon topshirgani ketyapman. Quloqimdagi quloqchinlarda Rocky kinosidan soundtrack Gonna Fly Now o'ynayapti. Motivatsiya uchun. Imtihonga kirdim, topshirdim, chiqdim. Vaqt o'tdi va bir kuni o'sha yildan boshlab kontrakt asosida Sharqshunoslik institutida xalqaro iqtisodiyot yo'nalishida o'qishimni boshlay olishim haqida xabar keldi. Ushbu yo'nalishda o'qishimdan oldin inflyatsiya, banklar, valyutalar kursi, fond birjasi, bozor, yalpi ichki mahsulot, xullas atrofimizdagi butun tizimni qanday ishlashni tushunmas edim va barcha mana shu narsalar juda katta, juda ham tushunarsiz va murakkab narsaday tuyular edi. Ammo iqtisodiyot nazariyasini va uning qoidalarini tushunib bo'lganimdan so'ng ko'z oldimda xuddi mexanizm kabi narsa taxlanib chiqdi va davlatlar holati qaysi qoidalar deb o'zgarayotganini tushunib yetdim. Ko'zim oldida pul va bozor puzzle yig'ildi. Bugun esa men sizlarga mana shu puzzle'ni yig'ib beraman. Dunyoda ro'y berayotgan turli jarayonlarni, iqtisodiy jarayonlarni sizga tushunarliroq qilib bergani harakat qilaman. Videoni mayda-mayda detallardan boshlab ko'zingizni oldida katta iqtisodiy model, iqtisodiyot mashinasini qurib bermoqchiman. Shuning uchun bu videoni boshidan oxirigacha ko'rishingiz juda ham muhim. Agarda diqqat bilan ko'rsangiz, mana shu men aytib bergan barcha detallar bitta katta tasvirga yig'ilib qoladi va siz hammasini tushunib olasiz bittida. Va eslab qolinglar, agarda sizlardan iqtisodchi kim deb so'rashsa, iqtisodchi bu cheklangan mablag'lar yordamida cheklanmagan talablarni qondiradigan odam. Demak, bugun siz bilib oladigan narsalar. Nega 50 yildan so'ng bizni krizis kutadi? Nega qo'lingizdagi pulning barchasi kimnidir qarzi? Nega sotib olayotgan narsalarimizning narxlari oshib turmasa, biz inqirozga uchraymiz? Qanday qilib qarindoshlaringiz bilan bankni bankrot qilishingiz mumkin? So'mning qadri nimaga bog'liq? Davlat pullarni cheksiz chiqaraverib odamlarga tarqatib tashlasa, nima bo'ladi? Yoki davlatda qaytangi pul qolmasa-chi, nima qilish kerak? Va eng asosiy savol, iqtisodiyot qanday ishlaydi? Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Sadul Abdullayevman. Farizni haligacha bolasi dunyoga kelyapti, shuning uchun Ali bosib tur. Omonat, daromad, xavfsizlik, kafolat. Avatar TBC o'z ichida barcha ushbu qulayliklarni birlashtirib, aholini inflyatsiyadan himoyalash uchun yashaydi. Uni video ostidagi havola bo'yicha qidiring. Men Мэтью МакКонахини o'xshatishni tugatgunimcha siz Telegram va Instagram kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin. U yerda yangi videolar chiqishi bilan darrov xabar beramiz. Hamda ushbu videoning ustida 6 kishi ishlagani uchun ushbu video like va obunaga arziydi desangiz, ikkala harakatni ham amalga oshirib qo'yishingiz mumkin. Rahmat. Men esa pul nega paydo bo'lganidan boshlab beray. Meni qadimgi davrlarda nechanchidir avloddagi dodam ovlab go'sht topgan bo'lsalar, Farizning nechinchidir avloddagi dodasi sabzavotlarni yetishtirgan deylik. Hammaga o'sha payt ma'qul kelsa, go'shtni sabzavotga almashtirishgan, sabzavotni go'shtga almashtirishgan. Ammo kimgadir go'sht kerak bo'lsa-da, lekin go'shtni beradigan odamga sabzavot kerak bo'lmasa-chi? Mana shunaqa holatlarda istalgan odam istalgan narsasini xarid qila olishi uchun pul paydo bo'lgan. U ham biz biladigan pul emas. Boshida chorva va metallardan tashqari Janubiy Amerika qabilalarida, masalan, rakushka yoki marvaritni ishlatishgan. Meksikada kakao, Norvegiyada yog', Nigeriyada tuz, hozirgi Angolaning hududida esa pivo. Afsuski, hozir ham pivo uchun o'zini sotib yuboradiganlarni uchratib turamiz lekin. Va masalan, Fiji orollarida esa kitning mo'ylovi ishlatilgan. Hattoki Germaniyada ham 2-chi jahon urushidan so'ng kofe va tamaki mahsulotlarini pul sifatida ishlatishgan. Xullas, savdoni umumlashtirish va soddalashtirish uchun milloddan avvalgi 7-chi asrda tangalar paydo bo'lgan. Va bum, mana bunga aylanib ketdi hammasi. Va mana shu murakkab tizimni tushunish uchun birinchi bo'lib iqtisodiyotni tashkil qiladigan eng asosiy
va eng sodda narsadan boshlaymiz. Bu kelishuvdir. Masalan, sizga ertalab non kerak. Siz nonvoyxonaga borib pulni qoldirasiz. Evaziga esa ishlab chiqarilgan nonni olasiz. Va bu jamiyatda o'zi kim nimani yaxshi bilsa, shu bilan shug'ullanadi. Qilgan ishning natijalarini esa kelishuv yordamida pulga almashadi. Va bu jarayon nafaqat odamlarning orasida. Kompaniyalar, banklar, zavodlar va davlat korxonalari orasida ham o'tadi. Aytib o'tish kerakki, iqtisodiyot mana shu ko'plab har xil kelishuvlarning yig'indisidir. Mashinalar sohasidagi kelishuvlar, oziq-ovqat sohasida turar joy, o'yinchoq, texnika va hokazo. Kelishuvlar cheksiz bo'ladi, chunki odam tabiati shunaqa. Unga doim nimadir kerak va ushbu kelishuvlar iqtisodiyotni ishlashini ta'minlaydigan 3ta asosiy kuchni kelib chiqaradi. Birinchisi ishlab chiqarishning o'sishi, ikkinchisi qisqa muddatli kredit sikli, uchinchisi esa uzoq muddatli kredit sikli. Biz ushbu 3ta grafikni bir-birini ustiga qo'yib, iqtisodiyot qanday qimirlashini tushuntirib beramiz. Ko'rib turganingizdek, iqtisodiyot mana shunaqasi tepaga yuradi, keyin pastga yuradi, tepaga yuradi, keyin pastga yuradi. Ya'ni bu kutilmagan narsa emas. Krizis ham kutilgan narsa, iqtisodiyotning cho'qqiga chiqishi ham kutilgan narsa va bu yillar davomida ilojsiz kelib ketadigan narsalar. Lekin men ushbu grafiklarni tushuntirishga hali qaytaman. Hozircha esa maydaroq detallardan boshlashimiz kerak. Ushbu tizimda muhim rolni albatta hukumat egallaydi. Bizdan yig'ib olingan soliqlarni hukumat davlatni ta'minlash va qurish uchun ishlatadi. Yo'llar, binolar, ta'lim, tibbiyot, xavfsizlik va hokazo. Afsuski, ba'zi davlatlarda korrupsiya deb pullarni faqat bir qismi mana shu vazifalarga ishlatilinadi. Qolgani esa kimnidir cho'ntagiga yoki nojoiz maqsadlarda ishlatiladi. Lekin ba'zi davlatlarda esa pul rostdan ham kerakli joyga yetib boradi va aholi soliqlarni jon deb to'lashadi, chunki soliq ularni hayotini yaxshilashga ketishini bilib turishadi. Masalan, finlandiyaliklar taxminan 50% soliqni to'lashadi va shunga yarasha yashashadi. Finlandiya o'z dunyoda eng baxtli davlatlardan biri deb hisoblanadi. Shu bilan birgalikda pulni chiqaradigan tashkilot ham mavjud. Bu Markaziy bank. Har bir davlatning o'z markaziy banki bor. Men Markaziy bankda ishlaganman va ishlagan paytimda bitta narsani aniqlab oldim. Ko'pchilik Markaziy bank nima ekanligini bilmas ekan va hattoki uni oddiy tijorat banki deb o'ylashar ekan. Hattoki ba'zilar men orqali kredit olish mumkinmi deb surishtirgani harakat qilishgan. Xullas, Markaziy bank desam, anumi kredit olsa bo'ladimi o'shda deb so'rashar edi. Men ularga har safar tushuntirar edim. Bizning davlatda 2 qavatli bank tizimi ishlaydi. Birinchi qavatda banklarning banki Markaziy bank turadi. Ikkinchi qavatda qolgan tijorat banklari turadi. Markaziy bank pulni mana shu banklarga kreditga beradi. O'zbekistonda hozirgi paytda ushbu kreditning foizi 14%. Mana shu foiz asosiy stavka deb ataladi. Eslab qolinglar, asosiy stavka. Keyin esa tijorat banklari ushbu pulni olgandan so'ng bizga mana shu pulni masalan 28% dan kredit ko'rinishida berishni boshlaydi. Buni yo'li oson debdi. Kredit oladiganlardan tashqari esa omonatga pul joylashtiradiganlar ham bor. Ular bankka o'z pulini ishlatib turish uchun berib turishadi. Bank esa buning evaziga ularga shu pulni ko'proq miqdorda qaytarib berish kerak bo'ladi. Banklar bu pulni boshqalarga kredit bergani yoki Markaziy bank oldidagi qarzini yopish uchun ishlatadi. Shunday qilib bank ichida pul aylanaveradi va birdaniga bankka kelib hammasini o'g'irlab ketaman, mishoklarga solib olib ketib qolaman, qoplarga solib olib ketib qolaman deb o'ylasangiz, siz hech nimani topmasligingiz mumkin u yerga, chunki u yerga pul faqatgina mana shu bankka pulni joylashtirgan odamlar omonatini qaytib olaman deganda yoki qaytanga qo'yayotgan paytida mana shu bankka u olib kelinadi. Masalan, bankka yaqinda 1 million so'm qo'ygandim bankingizga, o'shani bugun olib ketmoqchiman desangiz, keling, olib ketavering deyishadi. Agarda 10 million chiqaraman desangiz, ha unga ham mayli, kelavering, olib ketavering deyishadi. Agarda milliard chiqarmoqchiman bugunni o'zida deb qo'ysangiz birdaniga, milliardni ham bittada so'raydi, ogohlantirmasdan degan fikr o'tadi boshdan va sizga bir oydan keyin tayinlab qo'yamiz deyishadi. Xullas, banklarning ichida pul doim ham bor emas. Lekin masalan, agar siz pulingizni chiqarib olaman desangiz, hech nima qilmaydi. Oilaviy chiqarib olsangizlar ham hech nima qilmaydi. Ammo keyin barcha mana shu bankda pulni ushlaydigan qarindoshlaringizni yetaklab kelib, "Davay, hammasini ichib tashaymiz, hammasini
olib tashlaymiz deydigan bo'lsangiz, bankda pul yetmay qolishi mumkin. Chunki bank pullarni kredit ko'rinishda topshirib yuborgan bo'ladi. Natijada bank to'yga chaqiradigan hamma 500 ta qarindoshingizni pulini chiqarib bera olmasa, u bankrotga aylanadi. Lekin yaxshi ham hozirgi banklarni davlat sug'urtalaydi va agarda bank bankrot bo'lib qolsa, davlat sizga nechadir miqdorgacha pulingizni qaytarib beradi. Va aytgancha, baribir mana shunaqa ish qilaman desangiz, TBC bu onlayn bank va mana shuni telefonni o'zidan amalga oshirsangiz bo'ladi. Lekin unaqa qilmanglar. Iqtisodiyotni buzib qo'yasizlar. Seriozmi? Qilmanglar unaqa. Xullas, asosiy mavzuga qaytadigan bo'lsak, siz tushunib bo'lganingizdek, markaziy bankda davlatdagi pul massasini boshqarish uchun instrumentlar mavjud. Birinchisi asosiy stavkani boshqarish instrumenti. Ikkinchisi esa pulni bostirib chiqarish, ya'ni emissiya qilish imkoniyati. Agarda markaziy bank asosiy stavkani hozirgi 14% dan, masalan deylik, 10% gacha tushirib qo'ysa, banklar ham 28% bo'lgan kreditini 24% ga tushiradi va kredit foizi kamroq bo'lgani uchun ko'proq odam uni olgisi keladi, chunki keyin kamroq pulni qaytarib berishga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Mexanizmni aniqroq qilib tushuntiraman. Markaziy bank tijorat bankiga 14% ga 100 so'm bersa, u unga shu pulni 114 so'm qilib qaytarish kerak. Sizga esa tijorat banki mana shu pulni 28% ga beradi va siz uni bankka 128 so'm qilib qaytarib berishingiz kerak bo'ladi. Natijada bank 128 so'mingizdan 114 so'mni markaziy bankka qaytarib beradi, o'ziga esa 14 so'mini xizmati uchun qoldiradi. Agarda asosiy stavka pasaytirilsa, siz bankka kamroq pulni qaytarib berasiz. Kredit o'zi iqtisodiyot dinamikasida juda ham muhim rolni o'ynaydi. To'g'ri, u dinda taqiqlangan, lekin afsuski, kapitalistik tizimda qurilgan davlatlar bu siz hech qanaqasiga rivojlana olmaydi va shu bilan birgalikda uning aholisiga ham bu ta'sir qilib qolishi mumkin, agarda mobodo kreditlarni birdaniga yo'q qilib qo'yishsa. Masalan, katta biznes qurish uchun va katta daromad ko'rish uchun uni orqasidan qarindoshlarni o'zidan qarz yig'ib chiqishni yetarli bo'lmasligi mumkin. Bu ko'pincha holatlarda yetarli emas. Endi ba'zi oilalar bor albatta, lekin ko'pchilikda unaqa imkoniyat yo'q. Iltimos esingizdan chiqmasin. Men sizlarga hozir shunchaki kapitalistik iqtisodiyot modeli qanday ishlashini tushuntirib beryapman. Shu xolos. Va shu deb, ko'plab bizni oziq-ovqat, kiyim-kechak, uy va dori-darmon bilan ta'minlaydigan bizneslar kredit olib qurilgan. Ular mana shularni ishlab chiqarmasa, biz bu narsalarni sotib olishga imkoniyatimiz bo'lmaydi va mana shu ishlab chiqaruvchi korxonalarda mehnat uchun to'lanadigan oyliklar ham biznes kredit orqali qurila olgani sababli to'lanadi. Ya'ni biznes bo'lmasa, ish joyi ham yo'q, oyliklar ham yo'q. Bu degani, markaziy bank tijorat banklariga bergan qarzi keyin biznes qurganlarga qarz ko'rinishda tushadi. Keyin esa mana shu qarzdan yoki biznes ko'rgan foydasidan bizni oyligimiz keladi. Ammo boshda aytganimdek, davlatdagi barcha pulni markaziy bank chiqarib, uni qarzga tarqatadi va keyin shu pullar aholiga turli yo'llar bilan yetib boradi. Ya'ni siz mana shu qo'lingizdagi pulni kreditga olganmisiz yoki oylik sifatida olganmisiz, farqi yo'q. Chunki u baribir aylanib, markaziy bankka qarzning to'lovi sifatida qaytib boradi. Demak, cho'ntaklarimizdagi barcha pullar bu kimningdir qarzi va bu afsuski yanda haqiqat. Lekin buni iqtisodiyotga bo'lgan nafaqat ijobiy ta'siri hamda salbiy ta'siri ham mavjud va u haqida men sal keyinroq aytib beraman. Birinchi bo'lib ijobiy effekti, ya'ni o'sish va rivojlanish haqida aytib beray. Tasavvur qiling, siz bankdan kredit oldingiz deylik. Endi sizda sarflash uchun pul paydo bo'ldi. Eslab qoling, odamlar davlat ichida qancha ko'p sarflasa, iqtisodiyot shuncha o'sadi. Chunki sizni ishlatgan 100 so'mingiz kimnidir 100 so'm foydasi bo'lib chiqadi. Siz esa qayerdandir 100 so'm ishlasangiz, u 100 so'mni kimdir sarflagan bo'ladi. Ya'ni sizni sarflashingiz bu kimnidir daromadi. Mana shuni eslab qoling. Kimnidir daromadi o'sgan paytda banklar unga yana kredit bergisi keladi. Chunki bu odamda pul bor va u o'z qarzlarini kerak bo'lganda yopa oladi. Agar pul bilan yopa olmasa, mol-mulki bo'ladi va shuni sotib
baribir kreditini yopa oladi. Shu deb unga ishonishadi. Xullas, kimdir ko'proq daromad topaman desa, yana kattaroq biznesni ochishni boshlaydi va shu deb kattaroq kredit oladi. Kattaroq kredit olib esa ko'proq sarflaydi. Yangi apparatlarga, quruvchilarga va hokazo. U ko'proq sarflasa, uni pulini olgan odam ko'proq daromad ko'radi. Va mana shu daromad ko'rgan odam ham yana kredit oladi va yana ko'proq sarflaydi. Natijada mana shu jarayon qaytarilaveradi va iqtisodiy o'sishga olib keladi. Va mana shu yerda bizning ishlab chiqarishning o'sishini ko'rsatadigan grafikimiz ham paydo bo'ladi. Lekin qarz, ya'ni kredit olingan paytida bizga ko'proq sarflagani va ishlab chiqarganimizdan ko'proq iste'mol qilgan yordam bersa-da, keyinroq ishlab chiqarganimizdan kamroq iste'mol qilishimizga majburlaydi bizni. Buni uzoq muddatli kredit siklida ko'rishimiz mumkin. Boshida o'sadi, keyin tushib ketadi. Uni ichida esa qisqa muddatli kredit sikli o'tiradi. U yerda ham xuddi shu. Boshida ko'p sarflab, oxirida kam iste'mol qiladigan payt keladi. Lekin qisqa muddatli sikl 5-10 yil davom etadi. Uzoq muddatlisi esa 50-100 yil davom etadi. Siz ularni bittada sezmaysiz, chunki ko'pincha atrofdagi bo'layotgan iqtisodiy holatlarga faqat bugungi kun bilan nazar tashlaymiz. Men esa uzoqdan hammasini tushuntirib berganni harakat qilaman sizga. Shu payt aytishingiz mumkin, kreditlarni olib tashlaylik bo'lmasan, kerak emas bizga anaqa tepaga pastga tushib chiqadigan chanalar. Faqat o'sish bo'lsin deyishingiz mumkin. Ammo buni iloji yo'q. Chunki odamzodning tabiati shunaqa. Tasavvur qiling, davlatda 100 ta odam bordi, faqatgina 20 tasida mana shunaqa doimiy rivojlanib kelayotgan, doimiy pul olib kelayotgan biznesi bor. Faqat 20 tasida. Qolganlar ham mana shu payt, "Men ham biznes ochaman, men ham mana shunaqa ko'p pul topgim kelyapti" deydi, qarz qidirishni boshlaydi. Biznes ochgani va natijada banklar baribir paydo bo'ladi va baribir kreditni berishni boshlaydi. Chunki talab bor joyda taklif ham avtomatik tarzda paydo bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu qeyshiq grafik baribir bo'ladi va undan tashqari biznesi borlar ham yanada ko'proq rivojlanish uchun, yanada kengayish uchun yana kredit olishni boshlaydi. Chunki hozir topib turgan pulini u mana shu oyliklarga taqsimlab qo'ygan va oilasiga taqsimlab qo'ygan. Ortiqchasi yo'q. Shunga rivojlanish uchun yana ortiqcha pul kerak, demak yana kredit olish kerak. Va bu degani ular ham bular ham baribir kreditni ovuradi va shuning uchun kredit yovib ketmaydi. Xullas, tasavvur qiling. Bugun sizda yo'q bo'lgan pulni ishlatish uchun siz kredit olasiz. Va qancha ko'p pulni bugun kreditga olsangiz, shu bilan kelajakda qachon maksimal tarzda tejashni boshlashingizni belgilab qo'yasiz. Masalan, biznes oyoqqa turguncha baribir vaqt kerak-ku. Ungacha o'zingizni tiyib turib, kreditni bankka qaytarishni boshlaysiz, to'g'rimi? Natijada siklga o'xshagan holat paydo bo'ladi va har safar mana shu sikl qaytarilaveradi. Har safar oyoqqa turasiz, yana kredit olib, yana tikasiz. Yana tiklanasiz va bu har bir odamga ham va butun iqtisodiyotga ham tegishli, chunki hamma taxminan shunday yashaydi. Biznesga tikmasa ham mashina yoki uy sotib olish uchun kredit oladi. Endi qaranglar, qarasangiz birdaniga hammada kreditlar ko'payib ketdi. Nahotki hammasi shunaqa oson. Nahotki mana shunaqa kredit ovurib rivojlanaverish mumkin. Nahotki banklar to'xtamasdan kreditni beraveradi. Yo'q. Unaqa emas. Mana endi kreditni salbiy tomonlariga o'tamiz. Kredit o'zi qachon foyda olib kelishi mumkin? Qachonki mana masalan odam kredit oldi-da, o'rniga shu pulga traktor sotib oldi. Bu traktor orqali u mahsulot o'stirib chiqardi, ovqat o'stirib chiqardi, biznesni rivojlantirdi, eson-omon kreditni to'lab yubordi, keyin foydasini ko'rib yuraveradi. Agarda kreditni televizor sotib olish uchun yoki masalan to'y qilish uchun olgan bo'lsangiz, bu shunchaki isrof va shunchaki qarz bilan qolasiz xolos. Endi qarang, qanday qilib salbiy oqibatga yetib boriladi. Odamlarda pul paydo bo'ldi. Masalan, siz 1000 so'm ishlab topyapsiz. Endi bank sizga ishonadi, chunki pullik odamsiz. Natijada u sizga 100 so'm kredit bera oladi. Endi sizda 1100 so'm bor va siz 1100 so'mni ishlata olasiz. Aslida o'zingizning daromadingiz 1000 so'm bo'lsa ham, siz mana shu 1100 so'mni ishlatib yuborganingizda, sizni mana shu 1100 so'mingizni daromad qilib olgan odam bankdan 110 so'm kredit olishga imkoniyati bor bo'ladi. Endi
1200 so'm ishlata oladi mana shu odam. Chunki 1100 so'm foydasi bor, yana 110 so'm kredit qo'shildi. Natijada hamma ko'proq pul topib, ko'proq sarflayapti. Lekin shu paytning o'zida ishlab chiqarish o'sha eski darajasida qoladi. Chunki odamlar ishlab chiqarishdan ko'ra pulni tezroq sarflashni boshlashadi. Endi bozorda pulni miqdori chiqarilgan mahsulotga qaraganda ko'proqmi? Demak, mana shu mahsulotning narxi oshishni boshlaydi. Nimaga? Chunki tasavvur qilinglar, odamlar bozorga sabzi olib chiqishdi-da, hamma mana shu sabzini sotib oldi. Birinchi kunni o'zida. Keyin ikkinchi kun qarashsa, yana yangi odamlar kelyapti, pul bilan sabzi olgani kelishyapti-da. Qani sabzi oladiganlar ko'p ekan, sabzi uncha ko'p qolmadi. Narxini oshiramiz deyishadi-da, narxini oshirib yuborishadi. Shu yerda siz so'raysiz, Markaziy bankka pulni chiqarish imkoniyati bor ekan. Hammaga cheksiz miqdorda pul chiqarib bermaydimi? Pul chiqarib tashab, hammaga tarqatib tashamaydimi? Hamma baxtli bo'lgan bo'lardi, hamma narsaga puli yetgan bo'lardi deysiz. To'g'ri, tasavvur qilaylik. Hammaga 200 million so'mdan tarqatib yuborishdi. Pul nafaqat sabziga, hattoki bitta yangi gentrga ham yetadi. Lekin esimizdan chiqarmaylik. Pul ko'paygani bilan bozordagi ishlab chiqarilgan mahsulot ko'paygani ulgurmaydi. Natijada 200 million so'm turadigan gentrani hamma sotib olgani tayyor. Gentr kam, odamlarning puli bor. Demak, sotuvchilar narxni oshirishni boshlashadi. Endi gentr 300 million so'm turadi. Endi hamma ham uni sotib ola olmaydi o'zining 200 million so'mi bilan. Endi bo'lmasan yana pul chiqaramiz. Yana gentrani shu deb narxi oshadi. Yana chiqaramiz pulni. Yana narxi oshadi undan keyin. Natijada gentrlar soni bozorda o'sha bo'lib qoladi, ammo ular ancha qimmatlashib ketadi. Siz bittasini ham sotib olishga imkoniyatingiz yo'q va qo'lingizdagi bir qop pul shunchaki qog'ozga aylanadi. Demak, tushunib oldik. Har safar pulni chiqarganimizda, ya'ni emissiya qilganimizda, har bir qog'ozchaning qiymati, ya'ni bahosi tushishi boshlaydi. Va mana shu qog'ozchaga har emissiya bilan kamroq va kamroq narsa olishga imkoniyat bo'ladi. Va mana shunday narxlar oshishi inflyatsiya deb ataladi. Masalan, hozir O'zbekistonda inflyatsiya 10.6% ni tashkil qiladi. Ya'ni, bu yili 5000 so'm turadigan olma keyingi yil 5500 bo'lishi kerak va hamma narsa bilan shunaqa. Ya'ni, siz keyingi yilda xuddi shu darajada yashab turishingiz uchun oldingiga qaraganda 10.6% ko'proq daromad topishingiz kerak bo'ladi yoki oylikni shunchaga oshirib olishingiz kerak bo'ladi. Soddalashtirib va yaxlitlab hisoblasak, bu yil siz 10 million topayotgan bo'lsangiz, keyingi yil siz 11 million topishingiz kerak bo'ladi. Undan keyingi yil 12 million 100 ming topishingiz kerak bo'ladi. Undan keyin esa keyingi yil 13 million 310 ming topishingiz kerak bo'ladi va yashash tarzingiz xuddi o'sha darajada qolgan bo'ladi. Mana shunaqa topsangiz. Bu mana inflyatsiya edi. Bitta kulgili narsa bor, shrinkflyatsiya deyiladi. U nima bilasizmi? Bu holatlarda bozorlardagi mahsulotlarning soni o'sha qoladi-da, lekin hajmi kichayadi. Burgerlarni hajmi yoki masalan tuxumlarni soni bitta pochkani ichida yoki masalan sutni bitta pochkani ichidagi millilitrlari kamayadi. Bu haligi bekitilgan inflyatsiya. Va mana inflyatsiyani bekitib bo'ladi. Nimani bekitib bo'lmaydi bilasizmi? Asus VivoBook S15 ni. VivoBook S15 oddiy noutbuklardan farqli o'laroq sun'iy intellekt texnologiyalarini ishlatish uchun maxsus ishlab chiqilgan birinchi noutbuklardan. Bu noutbukda sun'iy intellekt imkoniyatlari operatsion tizim darajasida qo'llab-quvvatlovchi maxsus neyroprotsessor yordamida ishlaydi. Shuning uchun ushbu noutbuklarda dasturlar sun'iy intellekt imkoniyatlaridan juda tez va samarali foydalanishi mumkin. Dizaynga keladigan bo'lsak, minimalistik usulda ishlangan VivoBook S15 16 yoki 32 GB'lik RAM va 1 TB SSD bilan jihozlangan bo'lib, protsessori Snapdragon X Elite. Bu protsessor 15 duymlik MacBook Air M3 bilan solishtirganda 21% tezroq ishlaydi. Ya'ni VivoBook S15 ko'p vazifali ishlarni tezroq bajaradi va umuman olganda yuqori samaradorlikka ega. Intel Core Ultra 7H seriyasini mobil protsessorlari bilan solishtirganda 4% tezroq rendering qiladi. Albatta, grafik ishlarni bajarishda display ham yaxshi bo'lishi kerak. Bu yerda o'lchami 15.6 duymli 3K Asus Lumina OLED display turibdi. Undan 180 gradusgacha bukib foydalanishingiz mumkin. Maksimal yoritishi 600 nit va
TUV Rainland va SGS sertifikatiga ega, ya'ni ular ko'zingizga zararni kamaytiradi. Endi esa undagi menga yoqqan va eng muhim xususiyatlarini tezlik bilan sizlarga aytib beraman. 70 vatlik batareya sig'imi, 18 soatgacha ishlash muddati va tezkor zaryadlash texnologiyasi 49 daqiqada 60% zaryad oladi. Dolby Atmos va Armand Cardon tomonidan sertifikatlangan audio tizim, kengaytirilgan tovush va ovoz sifati bilan o'zingiz ishchingiz mumkin. Copilot Plus PC funksiyasi noutbukni sun'iy intellekt imkoniyatlari bilan oson va samarali ishlatish imkonini beradi. Noutbuk klaviaturasida maxsus Copilot tugmasi mavjud. Copilot Windows 11 operatsion tizimining bir qismi bo'lib, xuddi ChatGPT kabi ishlaydi. Farqi shundaki, siz unda bepul foydalana olasiz. Uni yordamida matndan muhim ma'lumotlarni tezda chiqarib olish uchun internetdagi kerakli ma'lumotlarni tez va samarali qidirish mumkin. Generative AI texnologiyasi yordamida esa rasmlar yaratish va tahrir qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, unda hattoki Paint dasturiga ham generativ tarmoqlar kiritilgan. Masalan, noutbuk yoki biror gul rasmini chizishni xohlasangiz, qo'lingizdan kelgancha chizasiz. Uyog'ini o'zi chizib qoladi. O'zimga yoqqan juda kerakli funksiyalardan yana bittasi bu Live Captions. Uni yordamida video yoki audioni, agar u boshqa tillarda bo'lsa, avtomatik ravishda sizga tarjima qiladi va subtitr yaratadi. Automatic Super Resolution esa sizga o'yinlar va grafikalarni yaxshilab berish uchun AI texnologiyasidan foydalanadi. Virtual uchrashuvlar va video qo'ng'iroqlarni yaxshilash uchun sizga Windows Studio Effects yordam beradi. Undagi Eye Contact Enhanced funksiyasi foydalanuvchining ko'z qarashini kameraga moslashtiradi. Bu virtual muloqot paytida foydalanuvchining qarashini kameraga qaragandek qilib ko'rsatadi. Portrait Light funksiyasi kam yorug'lik sharoitida yuzni yoritishni yaxshilaydi va umuman olganda ko'p amallarni bajarishda, masalan, fotosurat va videolarni boshqarish yoki import qilish, qidirish, guruhlash va tahrirlashda AI texnologiyalardan foydalanadi. Asus VivoBook S15 ning narxi esa $1500. Bu reklama edi. Xullas, bozorda pul ko'payib ketib, narxlarni oshib ketishi kreditlarni arzonlashib ketgan deb ro'y beradi. Ya'ni odamlar bemalol qarzga olaveradi va sarflaveradi. Shunaqa holatlarda Markaziy bank o'zining asosiy stavkasini ko'taradi. Natijada tijorat banklari ham o'z kredit foizini ko'taradi. Odamlar keyin ko'p qaytarish kerak ekan deb kreditni kamroq qolishadi, chunki foiz stavkasi yuqori bo'ladi. Shu payt bozorda savdo kamayib ketadi, chunki odamlarda qo'lda pul kamroq, narxlar ham talab bo'lmagani uchun eski holatga keladi. Lekin shu deb ishlab chiqarish ham kamayib ketadi. A kimga kerak mana shu mahsulotlar, agar odamlar kam sotib olsa? Demak, ishga ham kamroq odamlarni olishadi shundan keyin. Natijada iqtisodiy retsessiya, ya'ni tushish boshlanadi. Pul ko'paysa, yana ko'tariladi va mana shu jarayon 5-10 yillik siklni tashkil qiladi va har 10 yil qaytariladi. Faqat har 10 yil odamlarning qarzlari oshadi, ya'ni kreditni iste'mol qilishi oshadi. Nega desangiz, chunki odamning tabiati shunaqa, ko'proq xohlaveradi. Eski qarzlarni yopishni o'rniga aksariyat yana yangi qarz olishadi. Narxlar ham ja oldingiga qaraganda tushmagan bo'ladi va hamma narsa qimmatroq bo'ladi. Shunaqasiga kichik muddatdagi kredit sikllari tepaga ketaverib, o'zi bilan uzoq muddatli siklni ham tepaga olib ketaveradi va ana o'sha yerda qo'rqinchli narsa kutmoqda bizni. Qarang, odamlar har safar kredit olaveradi va ishlataveradi. U kreditni ustidan yana pul ishlaydi va yana kredit oladi. Uy oladi, mashina oladi. Natijada hamma pul ishlatavergani uchun narxlar oshib ketaveradi va bu holat iqtisodiy pufakni paydo bo'lishiga olib keladi. Qarabsizki, bir payt kredit bo'yicha burchlaringiz shunchalik katta bo'lib ketadiki, ishlab topayotgan pulingiz asosan shu kreditlarni yopish uchun ketishni boshlaydi. Natijada o'zingiz uchun juda ham kam ishlatishni boshlaysiz. Endi eslaymiz, sizni sarflagan pulingiz bu kimnidir daromadi. Demak, kam ishlatsangiz, kimnidir daromadi pasayib ketadi va demak, unga katta kreditni endi berishmaydi, chunki uni to'lab bera olmasligi mumkin va shu deb ular ham o'zining ehtiyojlari uchun kamroq pul sarflashni boshlashadi. Ishlab chiqarishga ham pul qolmaydi, chunki odamlar hech nimani sotib olmaydi. Shu bilan uzoq muddatdagi kredit sikli pastga qarab ketadi. Hech kimni puli bo'lmagani uchun va qarz ko'payib ketgani uchun banklarga hech nimani to'lab bera olishmaydi. Bunday holat Yaponiyada 1989-yilda, AQShda esa 1929-yilda va dastlabki barcha Yevropa davlatlarida va yana AQShda yana bir marta 2008-yilda bo'ldi. Mana shu payt
deleverage boshlanadi. Hamma narsa pastga qarab ketgan vaqt. Agarda mana qisqa muddatli kredit siklida retsessiya paytida markaziy bank kreditni arzonlashtirib, bozorni ko'tarilishi uchun bozorga pul topgan bo'lsa, deleverage paytida bu ishlamaydi. Chunki asosiy stavka hali ham super kichik darajagacha tushib bo'lgan bo'ladi. Masalan, 2020-yilda koronavirus paytida odamlarda pul bo'lishi uchun AQSh 9 trillion dollarni bostirib chiqarib, asosiy stavkani 1.125% qilib qo'yishgan. 2008-yilda esa deleverage paytida u 0% bo'lgan. Mana shu paytda odamlarda shundoq ham qarz ko'p bo'lgani uchun ko'plari boshqa kredit ola olmaydi. Banklar ham berishni to'xtatadi. Endi nima qilish kerak? Davlatda 4 yo'li bo'ladi. Birinchisi sarflashni kamaytirish, ikkinchisi omonatga pulini qo'ygan odamlarni kamroq foizga rozi qilish, uchinchisi boylardan kambag'allarga pulni soliq orqali o'tkazish va to'rtinchisi yangi pullarni chiqarishdir. Birinchi uchta usul deflatsiyaga olib keladi. Deflatsiya nimaligini hali tushuntirib beraman. Ya'ni mahsulotlarning narxi tushishni davom etaveradi. Natijada hech kim daromad ko'rmaydi. To'rtinchi usul esa yangi pullarni chiqarish inflyatsiyaga olib keladi va davlat mana shu instrumentlarni orasida balans tutib sekin-sekin iqtisodiyotni ko'tarishni boshlaydi. Shu yerda so'raysiz, Markaziy bank mana shu holatda pulni chiqarib, qanaqa qilib yana inflyatsiyaga olib kelish mumkin? Qarang mana, Markaziy bank yangi pulni chiqarib, odamlargacha aylantirish uchun mana shu yangi pul yetib borsin deb, aksiyalari yoki obligatsiyalari bor odamlardan ularni mana shu qimmatbaho qog'ozlarni sotib olishni boshlaydi. Natijada ularni narxi oshadi va odamlarda daromad ko'payadi. Chunki Markaziy bank qimmatroqga ovuradi. Lekin hammada ham qimmatbaho qog'oz bor emas. Shuning uchun hukumat mana shu chiqarilgan pulini bir qismini olib, odamlardan ular chiqargan mahsulotlarni sotib olishni boshlaydi va xohlasa ishlatadi, xohlasa ishlatmaydi, lekin asosiysi sunniy ko'rinishda savdoni jonlantiradi va odamlar yana nimadirni ishlab chiqarib, boshqalarni ishga olishni boshlashadi. Va mana shu yerda tushunib bo'lganingizdek, azgina inflyatsiya bo'lish kerak davlatda, 3-5% atrofida. Chunki agarda bunaqa inflyatsiya bo'lmasa, narxlar oshmaydi, bu degani ishlab chiqaruvchilar qo'shimcha daromad olmaydi, qo'shimcha daromad ko'rmasa, ular yangi biznesni ochmaydi, kredit olmaydi va yangi ishchilarni ishga joylashtirmaydi. Agarda narxlar pastga tushaversa, buni hammamiz xohlagan bo'lar edik, lekin aslida hammasi juda yomon bo'ladi agarda narxlar tushaversa. Masalan, tasavvur qilaylik. Odamlarda pul kam bo'lgani uchun hech kim gentra olmayapti. Natijada gentra narxi tushadi. Lekin odamlar shunda ham hech nima olmaydi, chunki biroz kutib turishsa, Malibu ham gentrani eski narxigacha tushib ketadi. Shunaqa qilib odamlar pulini ishlatmay o'tiraveradi, yostig'ini ostiga bekitadi. Keyin ishlab chiqaruvchilar umuman biznesdan foydasi bo'lmagani uchun odamlarni ishdan haydashni boshlashadi. Yaponiyada shunaqa bo'lgan, yaqindagina. Mana masalan bizda inflyatsiyamiz 10.6% bo'lsa, ularda deflyatsiya bo'lgan -1% edi. Yaqindagina shu holatdan chiqib ketishdi 2022-yilda. Xullas qarabsizki, mana shunday krizislar, depressiyalar har 50-100 yil davomida qaytarilib turadi va biz bu narsadan himoyalanmaganmiz. Bu shunaqa tabiat, iqtisodiyotning tabiati. Busiz o'sish bo'lmaydi, busiz rivojlanish bo'lmaydi. Ya'ni qiyinchiliklar kelajakdagi kattaroq o'sishlarga bizni olib keladi, grafikda ko'rsatilgandek. Lekin bu bilan men O'zbekiston 100% kapitalistik davlat demoqchi emasman. Sovet davrida bu yerda rejali iqtisodiyot bo'lgan va hozirgi paytda O'zbekistonda rejali plus kapitalistik iqtisodiyot bor desak bo'ladi. Ammo bu bizni men bugun sizlarga aytib bergan iqtisodiy mexanizmdan chetlatmaydi baribir. Men hali sizlarga ko'p narsani aytib bermadim, lekin ulgurmadim. Islom banki bor, fond birjasi bor, valyuta rezervi bor, oltin rezervi bor, valyuta kursi ham bu alohida mavzu. Agarda bugungi video sizlarga bir foyda keltirgan bo'lsa, nimadirga ko'zingizni ochib yorgan bo'lsa, bir qandaydir to'liq fikringizni izohlarda qoldirishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Agarda mana shu hozir sanab o'tgan va aytib bermagan narsalarim haqida yana bitta son chiqarishimni xohlasangiz, menga bu haqida bildirib keting izohlarda. Mana shu narsa qiziq, hozirgi mavzu yoqdi, tushundik, endi davom etgan tayyormiz deb aytib ketinglar menga. Chunki o'zim ham bilishim kerak-ku, iqtisodiyotni yaxshi tushuntiryapmanmi, yomon tushuntiryapmanmi? Faqatgina sizlarning izohingizlar yordamida shu narsani tushuna olaman. Xullas, siz Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar,
Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Вот так, да, не улыбайся только. Вот и вот так сделай. Винсент. Винсент. Вот так. Кинцверк. Все раз, Омонат. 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 Даромат. Ау. Oshpazib qoldim. Oshpazmasdi. Bitta sosiskali qo'yib yuboring. Qaranglar, qarang, idea. Oxirgisi nimada qasdlayman. Здорово, смотрите в камеру, смотрите. Улыбайтесь. Зиот, ойлик. Давай.